bugungi juma demak mavzumuz bir hadis sharhi e, mavzu turkum mavzulardan biri ekan bugungi o'qilgan hadisimiz bu hadislarning darajasi bo'yicha hasan hadislardan hisoblanadi bilasizlar vatandoshimiz imom termiziy rahimaulloh bu is hasan istilohlarini o'zlarining sunanlarida ko'p ishlatganlar va bu bilan muhaddislar orasida mashhur bo'lganlar jumladan ushbu hadisning roiysi äh, keltirgan muhaddis ham imom termiziy bo'ladilar imom termiziy o'zlarining sunanlarida ushbu hadis sharifni rivoyat qilganlar bu hadis biz o'qiyigan o'zi kichkinagina hadis to'qqizta sahobadan rivoyat qilinadi Tuk, demak to'qqiz xil furu'da, to'qqiz xil turuqda to'qqiz xil biroz farqli matnlarda kelgan bu hadis sharif payg'ambar alayhissalomning javomiul kalim mo'jizalariga bir dalildir payg'ambar alayhissalomning javomi ul kalim mo'jizalari degani u zotga alloh taolo shunday iqtidor bergan ozgina so'zlarni ishlatib keng ma'nolarni ifoda qila olish mana hozir o'zingiz eshitasiz işte bu hadisni o'qiganimizda so'ngra uning ma'nolarini tushuntirishga harakat qilib o'tamiz imom shofiiy rahmaulloh rasululloh sollallohu alayhi vasallam to'rt e, hadisnan masallam e, ushbu to'rt hadisdan boshqa hadis aytmasalar ham dunyoga yetar edi ed deb ulamolarimizning jumla hadislardan ajratib olgan to'rtta hadislarni aytadilar bu madoril islom bo'lgan hadislardir bugungi o'qiydigan hadisimiz madoril islom bo'lgan to'rtta hadisning biridir imom shofiyni gapini aytdik hozir farazan mana shu to'rtta hadisdan boshqa gap aytmaganlarida ham edi payg'ambar alayhissalom bu to'rtta hadisning o'zi kofiy edi kifoya qilardi deganlar shulardan bittasi abu hurayra roziyallohu anhudan imom anas ibn molikdan hazati zayddan hazati aliydan hasan ibn alidan ali ibn hasan ibn alidan va hokazo to'qqizta sahobadan bu hadis rivoyat qilingan an abi hurayra roziyallohu anhu قال النبي صلى الله عليه وسلم من من حسن حسن اسلام المرء تركه ما o nabiyu sallallohu alayhi vasallamhu kishi islomining go'zal bo'lishi o'zi uchun behuda narsalarni tark qilishidadir deyaptilar payg'ambar alayhissalomning gaplari kishi islomining go'zal bo'lishi o'zi uchun behuda sanalgan narsalarni tark etishdadir islom o'zi go'zallik dini go'zallikka chaqiradi yaxshilikka buyuradi yaxshilikni farz darajasiga ko'targan din musulmon odam bu islom bilan ziynatlandi musulmon bo'ldi endi o'sha musulmon odamning islomining go'zalligi chunki musulmon odam islomning go'zalligini o'zining xulqida ko'rsatib berish kerak bu ham bo'lsa musulmon o'ziga behuda bo'lgan narsalarni tark qilishi behuda bo'lgan narsalar nazarda bo'ladimi lafzda bo'ladimi yo qo'l oyoqning amallarida bo'ladimi farqi yo'q behuda gapmi behuda narsaga qarashmi behuda narsani eshitishmi behuda amalni qilishmi behudaga o'tirishmi faraz qiling hayotimizni mana shu har bir jabhasini behuda narsalardan tozalab qo'ysak bu hayot qanday go'zal bo'ladi hayotining har bir jabhasini behuda narsalardan tiygan musulmon odamning islomi qanday go'zal bo'ladi umuman behuda so'z so'zlamaydi bir og'iz behuda so'zni eshitmaydi ham g'iybatga qo'shilmaydi ham biz haligi qirq kunlik chillani parhezni buyurgan edik qanchalik mashaqqatli narsa birovlarni muhokama qilmaslik ammo amal qilib tirishib qirq kunga yetaman deb harakat qilayotganlar ancha yoki behuda ishlar behuda o'tirish ulfatchilik masalan soatlab choyxonalarda behuda o'tirish mayli ulfatchilik birodarchilik lozim ammo birodarchilik degani soatlab behuda so'zlashib o'tirish degani emas har bir narsaning haqqi bo'ladi majlisda ham haqqi bo'ladi o'sha haqqini bersin majlisda so'ngra o'tiraversin mana shu hadis sharifni imom termiziy hasan hadis deganlar hasan degani nima degani o'zi hasan degani yaxshi degani chiroyli degani ammo hasan bu hadisning darajasi bo'lib u ikki turga bo'linadi hasan fizatihi hasan li g'oyrihi hasan hadis sahih hadisdan pastroq turadi zaif hadisdan ustunroq turadi ammo hasan hadis hujjatga yaraydi ulamolar hasan hadislar bilan demak dalil olishadi rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hasan hadislari bilan sahobalar hukm qilganlar masalan azon ko'rilgan tush hadislari hasan hadislar ko'rib sahoba keldi yo rasululloh tushimda azon aytayotgan ekanman deb unda payg'ambar alayhialom bilolga ayt dedilar seni ovozing uncha emas bilolni ovozi balandroq bilolga ayt shu sen tushingda eshitgan narsalarni qichqirsin bilolni ovozini eshitib hazrat umar yugurib keldilar men ham shuni tushimda ko'rdim bir qancha sahobalarni tushiga ittifoq bo'ldi bu mana shu hadis hasan hadis lekin bu hasan hadis bilan azon sovib bo'lgan azon va iqoma sobit bo'ladi biz o'qigan hadis ham demak hasan hadis imom termiziyning o'zlari hasan hadisning ta'rifida hasan hadis deb shunday hadisga aytiladiki uning sanadida yolg'on ayt gapirganlik tuhmati bo'lmagan kishi bo'lishi kerak va boshqa g'alatilar bo'lmagan bo'lishi kerak lekin sahih hadisning shartiga javob bermagani uchun undan biroz pastda turadi ammo zaif hadislardan esa ustun turadi hasan jumlasini istilohini eng ko'p qo'llagan bu imom termiziyning o'zlari bo'ladilar mazkur hadis sharif foydasiz gapni gapirish befoyda narsaga qarash behuda narsalarni eshitish foydasiz narsalarni o'ylash kabi barcha foydasi yo'q gap so'z va ishlardan tiyilish kerak ekaniga ishora qilmoqda ibn hajar haytamiy rahmatullohi alayhi o'zlarining fathul mubin kitobida shunday debdilar ibn hajar aytyaptilarki haytami imom abu dovud bu hadisni islomning to'rtdan biri deganlar haligi to'rtta mador hadislarning biri deyildiku men aytamanki deyaptilar ibn hajar haytami balkim bu islomning yarmidir balki bu islomning hammasidir mana hozir maydalab tushuntirishga harakat qildim befoyda narsalar bizda bizga qaysi tomondan keladi hamma tomondan keladi ko'zimizga ham qulog'imizga ham tilimizda ham qo'limizda ham oyog'imizda ham fikrimizda ham behuda narsalar hujum qiladi shularni tiyib qo'ysak to'xtatib qo'ysak hayotimiz butunlay ma'noga qurilgan hayotga aylanadi